Да. Ha, hozir o'rama qilgan ekanlar. Yeb oldim issiqqina. Ko'rsatib. Sergish qilib qildilar. Endi ikkinchi ovqatga tayyorgarlik ko'ryapti. O'zim yordamlashgani kirdim. Rahmat. Shunaqa chaqqon. Chaqqon. Cholmon degan. Shirinlik qilishga ustaman men. Menmi? Soat 5da turaman. 9:05da de. 9:05da. 8:55da. Ha, jicha salovat aytib. Keyin namoz boshlab, namoz tugatib, Xudo qarab turibdi. Xudo qarab turibdi. Eshakli bola. Keyin Ha? Ko'zimga bag'rayib turibdi. Eshiklarni, ko'chalarni supurib, Tavba qildim. Keyin choy tayyorlayman. Bezagan. Choy. Choylarni ichib olib, o'g'limni, shirin shakar o'g'lim bor, shuni uyg'otib, bog'chaga jo'nataman. Qaysi uyda tayyorlaysiz? Keyin Salonda osh choy tayyorlaysiz. Keyin idish tovoqlarni yuvib chiqib ketaman ishga. Onamni duolarini olib. Siz turib duo qilib beradi onangiz. Eshiklarni supurib, duolarni qilib keladi. Erta emasmi 5da? Yo'q, o'rganib qolganman soat 5da turishga. Qarang, menga qaratib qo'y, men gapiray. Tavba. Mayli, gaplashamiz, qizlar hali. Подписчиklarim deb.